Yaxshi kelin ro'molcha beradi. Tez kel. Salom, salom, kelin salom, qaynonasiga bir salom. Ey, men salonchi kelin olganman. Salonchi kelinidan denglar. To'ppa to'g'ri. Давай bosinglar. Salonchi kelindan salom. Ey, baxtli bo'l, ukajon. Ishbilarmon xotin olibsan. Shukur, aka. Shukur. Ey, qo'shni, tinchlikmi? Qayoqqa ketyapsizlar? Salonchi kelinga yuzimizni bir makiyaj qildirgan keluvdik. Manga kelgan bilan. Necha yozdirasizlar o'zi? 5ga. Давай, давай, tezlashinglar. Tez kiringlar. Chopalang. Ukajon, soqqan tagida qolding san. Shukur, shukur. Dubaydan uy olmoqchimiz. Endi shunday ishlab tursa zo'r ular. Voy, rahmat, rosa chiroyli bo'lib ketdik a. Xuddi malikalardek. Sog' bo'lasizlar. Voy o'lay. To'kirdim bularni, tavba qildim. Bu stilda siz qayerdan ham bilaysiz? Bunisi Zitta Gitta, bunisi Glada Lada Lopez bu. O'lsin. Obraz bu, obraz. Ha, uyda erlari obrazini chiqarib qo'ymasin hozir bularni. Naqadar baxtliman. Erishsam deyman men orzu. Assalom. Kimsiz? Onangman, bolam. Nima bu, aya, nima bu? Salonchi kelinim qilib qo'ydi. Yarashibdimi? O'lsin shu keliningiz. Bu borki go'zallik salonida emas, avtosalonda ishlagan u. Yo'r, oldimga tush, oldimga tush, qilig'ingga sanam. Ha, aka, tinchlikmi? Ha, xotiningni ko'rmaysanmi? Yangangni tuppa tuzuq sochini nima qilib qo'yibdi? Lekin yarashibdi. Nimasi yarashgan? Yalmog'izga o'xshaydi, qara. Bor, joyiga qaytar. Hozir, dadasi, hozir. Tupuraman, tupurgan tupugim quriguncha soching joyiga qaytsin. A, man ham nima qilay, bo'yadida bo'yadim. Bu ham qip-qizil tinta ekan, sochini bo'yatib. Yanga, kelib kelib shuni ham gapiga kirib sochingizni bo'yaysizmi? Undan ko'ra Eklerda bo'yasangiz bo'lmaydimi? Xohlagan rangingiz chiqazib beradi. Rangi ham uzoq muddat ketadi. Agar краска dan to'g'ri foydalansangiz, sochingiz rangini xuddi rasmdagidek chiqazib beradi. Undan tashqari, yanga, shampuni ham, balzami ham bor. Sochingizni yaxshi oziqlantiradi. A, qancha ekan jo'rmak? Nima ishingiz bor? A, salonchimanda kerak bo'lan. Aya. Nima ovqatni o'zingiz qo'lingiz bilan yemayapsiz? O'zim? Qo'lingizni ko'rsatingmi? Uyalaman. Ko'rsating, aya. Ha, o'llaring. Shuni ham qildingmi? Shunchalikka bordingmi, ha? Man oyijon go'zallik dunyosini o'zgartiryapman. Borda o'zingni onang dunyosini o'zgartir. Mani onamni dunyosiga teginma. Qo'lingni sindiraman, tushundingmi? Dilbar, ey dilbar, ko'zi qaro dilbar.